Muhammad Aziz. Bugun sizlar bilan survival qilamiz. Qani bo'lmasam, let's go. To'xta, videoga odam qo'shilaman. Videomga qo'shilguningcha men sensiz salomlashib bo'ldim. Xo'p, hozir biz doimgidek o'yinchilar qiladigan ishni qilamiz, ya'ni daraxt chopish. Daraxt chopish deb mana tosh ko'lash. Ha, to'xtanglar, sizlarga men savannada paydo bo'ldi deb o'ylamanglar. Men ana bu yerdagi netda tug'ildim. O'shda ikkita piramida bor ekan. O'sha setni sizlar ham aytsanglar tashlab beraman. Videoni tagida men setini yozib qo'yaman. Ha, mayli, hozir qutqargan boraman. Hozir ketyapman. Sutdan ketyapman. Degan yo'q hali. Tashlardan ko'rib turibman. Xafa bo'lish kerak emas-ku. Obunachilar ham uyat. Voy. Xullas. Bo'pti, chiroq. Normalniy joyda ekanmiz. To'xta, billa. Tog' yo'q. Bitta po'ndi suv. Obunachilar, yana bir marta sizlarga salom. Chunki bu boshqa o'yinga kirgizdi meni, atellab shu boshqa o'yinga meni kirgizdi bu. Atellab. So'rashib qo'ymaysanmi obunachilar bilan? Men undan ham xursand bo'lardim. Atiga bizga 5 dona yig'ib berdilar. Agar 5 donaga chidolmasangiz, hech bo'lmasa 4 dona yig'ib berdilar. Biz sizlardan rosa ham katta xursand bo'lardik. Unda survivalni boshladik, let's go. Ha? O'zing so'kinyapsan, men emas. Biz so'kinaq deb o'ylamanglar, shunchaki so'kinamiz. Gapimda ma'no yo'q. Ha, menda ham tushgan. Daraxt chopib, to'xta. Biz kichkina yerdamiz, yashamiz bu yerda. Shahinjon yashagan. Biz yashalmaymizmi? Shahinjon? Hı? Sen youtuberlarni ham ko'rmaysan, Kim Shahinjonni tanisa, yurachani qoldirsin kommentga. Iltimos, sizlardan shuni kutyapman. Ha, to'g'ri. Shuncha mehnatga lekin faqat like bosmayapmiz. Hamma odamlar musur deb yozyapti bizga. Iltimos, sizlar ham shunaqa qilmanglar, kelinglar, bitta obuna bilan qiyin emas, bitta obuna, bitta like. Bu qayerdan keldi? Ha? Bu qayerdan keldi? Bu piramida bormikin? Yo'q. Omadimiz chop yana kelmadi. Piramida. Piramida unaqa bo'lmaydi-da. Ha, menda. Chatmidi shu? Yo'q, chiqib olaman. Ko'rding, sen hozirdan urushyapsan. Qachon tong otadi? Yana urushyapsan. Aytdimmi senga? Bu o'zi so'kinmasa turarmaydigan bo'ladi. Nima, qachon so'kinmasin? I? So'kinish emasmidi? Hamma nima ekan, xonam ekan, ekan. O'zini qishlog'iga o'xshatib gapiradi, g'ijim ekan deb. Ha, mayli, obunachi. Aytmasang nima? Shu ma. Bo'pti, biz nimadir qidiramiz. Men ketdim dengizga. Qayiq yasadim. Men bilan borasanmi? Balkim toshloqlardan qilib olamiz. Ketdim men. Aytib borganimni aytib qo'y. Aytib qo'ymayapman, seni kutib turibman. Do'stlar, sizlarga bir gap aytaman. Qaranglar, hozir bir narsa qilaman. Qaranglar. Men u orolchaga yetib borgunimcha siz obuna bo'lishga ulguring. Ha. Men tez boryapman. Sizlar tez obuna bo'lishingiz uchun. Obuna qildingizmi? Agar hali ham bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kech emas. Umid qilamanki, obuna bo'lishga ulgurdingiz. Men shu orolchaga keldim. Agar obuna bo'lishga ulgurganlar bo'lsa, kommentga yozsin. Men obuna bo'lishga ulgurdim deb. Bundan meni ko'nglim juda ham to'lardi. Sen qayerga ketarding? Men hech qayerga ketganim yo'q. Shunchaki aylanib yuribman. Hozir men sizlarga ulgurmadingiz degan bo'lsam, bu oldinga yetguncha obuna bo'ling. Umid qilaman ulgurmadingiz, to'g'rimi? Like bosishga ulgurmadingiz, to'g'rimi? Yo'q, bular menga qarachi. Bola qaranglar, bitta qo'li chiqib turibdi. Menga qara. Bu qara. Ha. Bu qara, bitta qo'li bunday qilib turibdi. Yo'q. Yo'q. Sen yo'q, nimaga boraylik? Yo'q, meni orqamda. Men yo'q yoramiz. Sen menga gapimni qilib buyog'ida u katta. Ay, yo'q, men ertaga yurmayman. Ye? Hozir men ko'rgan narsa rostmidi? Nima? Men suvda cho'kayotgan qo'yni ko'rdim. Yer tagida qanaqadir qo'y yuruvdi. Mendan boshqa obunachilarim ko'rmagan shekilli uni. Qaqa? Katta orol topib oldim. Men ham bitta orolcha topib oldim. Katta oroldaman. Xullas, zerikdim obunachilar. Bugunchalik sizlar bilan xayrlashib turamiz. Obunachilar xafa bo'lmanglar mendan. Chunki uyqum ham kelib qoldi. To'xta, yana ko'ramiz. Ya, yo'q. Obunachilar, iltimos kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lish qiyin bo'lsa, obuna bo'lmanglar, mayli. Xafa qilasizlar meni shu bilan. Agar meni xafa qilmasanglar, o'sha kimdir menga nomerini tashlasa, kanalimga kimdir menga nomer tashlasa, o'sha nomerga telefon qilib birga gaplashib ko'ramiz. Va agar uyini topa olsak, o'sha bilan survival qilib o'ynab ham ko'ramiz. Xullas, biz ketdik do'stlar. Bo'pti, like va obuna bo'lishni unutmang. Bo'pti, Muhammad Aziz, ketdik. Bo'pti, sizlar bilan bugun Muhammad Aziz Graft bo'ldi. Xayr.